Ba'zilar seni nimishqa parvoyiga olmaydi. Chunki zardang bo'lmag'achqa oson gap yeysan. Jumladan har qanday ishqa ha ma'qul deysan. Xalqning har qanday qiyinchiligiga yordam qilasan. Har qanday talabini ma'qul ko'rasan. Har qanday narsani haq taqdim qilib yetalaysan. Buning bilan vaqt uzag'on sari boshqalar sen to'lagan badallarga ko'nib elib, minnatdorlikni unutib qoladi. Ba'zilar seni nimishqa parvoyiga olmaydi. Chunki o'zing ziyoda oq ko'ngil, bag'ring bakmi yumshoq. Jumladan har qanday savallikni ko'nglingga sig'dira olaysan. Har qanday zahmatni kechirib yetalaysan. Har qanday pozitsiyaga tabassum qila olaysan. Har qanday uvalchilikqa bardoshlik bera olaysan. Buning bilan vaqt uzarg'on sari boshqalar seni ziyoda kang qo'saq sanab, seningmi diling og'riydiganligini unutib qoladi. Shunlashquchi odam ziyoda yumshoq quloq va zardisiz bo'lib ketmasligi lozim. Bo'lmasa, boshqalar uning oldida haddidan eshib oladi. Jumladan, oq ko'ngillikning sabablik seni oni tepib, sendagi bag'ri yumshoqlikqa qilch parvo qilmay, uning uchun qilganlaringni zo'ruriyat deb qaraydi. Natijada sening his tuyg'ularing bilan parvoyi palak, sana yordam qo'lini sunishni o'ylabmi qo'ymaydi. Odam umrida oq ko'ngillikda aqliy farosatga toyinib, bag'ri yumshoqlikni had o'lchamdan oshirib o'tmasligi, hadislar qora qo'yuq badal to'lamay, yordam qilishda qarish tarafning fazilatiga, apuchallikda o'ziga yetgan ziyon zahmatning ig'ir yenikligiga qarishi, fazilatsiz kishilarga hargiz yordam qo'lini sunmay, pushaymon qilib o'zgarishni xohlamaydiganlarni apu qilavermasligi lozim. Shuni bilishing kerakki, minnatdor ko'ngil va vijdon deganlar hammala odamda bo'lavermaydi. Ba'zilar ilish qila ko'nib ketgachga berishni xohlamaydi. Ba'zilar boshqalarning yordamiga ugunib qolgachqa xalqning himmatidan ta'sirlanmaydi. Undaq kishilar seni hammaga qodir sanab, olimodis g'amxo'rlikni unutib qolgudek bo'lsang, seni pit-uchaylik qildi deb qarab oldingda yana haddidan oshadi. Oq ko'ngillik bir turli go'zal axloq. Biroq badalni haddidan ziyoda oshirib etishni ojizlik va yaxshichaqlik deyishga bo'ladi. Shunga oq ko'ngillikda o'zini qo'g'dashni oldingi shart qilib, haq uchun badal to'lash bilan birga qarish tarafning fazilatini aniq oydinlashtirib olgulik. Odamiylik amaliyoti nihoyat oddiy. Jumladan, sen menga yaxshilik qilsang, men senga yaxshilik qilaman. Sen menga himmat yetkazsang, men senga yordam qo'limni sunaman. Chunki ko'ngilga ko'ngilni ataganda ondan boshqalarning chin ko'nglini utqili. Mehrga mehrni ataganda ondan boshqalarning chin tuyg'usiga erishgili bo'ladi. Shunga seni nazarga olmaganlarga hargiz himmat qilmagan. Sening his tuyg'unga parvo qilmaganlar bilan ikkinchilab aloqa qilmagan.